Farg'onadan uzoqlashmay, e'tiboringizni ta'lim sohasida uchrashi mumkin bo'lgan salbiy holatlarga qaratmoqchimiz. Ayni kunlarda abituriyentlar oliy ta'lim muassasalariga o'qishga kirish uchun tayyorgarlik ko'rayotgan vaqt va bu ulardan alohida e'tiborli bo'lish talab etiladi. Ammo ming afsuski, oramizda oson va yengil yo'l bilan talaba bo'lish orzusidagi abituriyentlar ham yo'q emas. Ularni orzusini amalga oshirishda esa hojatbarorlar ham ko'payib qolgan. Shu kabi holatlar yuz bermasligi uchun tegishli soha vakillari tomonidan chora-tadbirlar olib borilmoqda. Qo'qon shahrida bo'lib o'tgan yig'ilishda ham korrupsion jinoyatlarni oldini olishga qaratilgan. Oliy ta'lim muassasalarida qabul jarayonlari boshlandi. Odatda bunday paytda kimdir kimnidir o'qishga kiritib qo'yishga va'da berib, qonunbuzarlik qilayotgani haqidagi xabarlar oralab qoladi. Masalan, o'tgan yilgi qabul jarayonida ham Farg'onada shunday holatlar qayd etilgan. Farg'ona davlat universiteti o'qituvchisi S qabul komissiyasi a'zosi ekanligidan foydalanib, fuqaro A'ni ijodiy imtihonlaridan yuqori ball olishda yordam berish evaziga 6000 AQSh dollari olganda ushlangan. 6000. Yoki so'nggi 2 yilda 20dan ortiq nafar talabaning bunday jinoyatlarga aralashib, jinoiy javobgarlikka tortilganligi nima deysizlar? Bugungi kunda qabul jarayonlari boshlanganini inobatga olib, yuqorida aytib o'tilgani kabi firibgarlik jinoyati, ya'ni fuqarolarning ishonchiga kirib, aldab, mulkini, mablag'ini qo'lga kiritishni oldini olishda ta'lim muassasalari va huquqni muhofaza qiluvchi idoralar hamkorlikni kuchaytirish kerak. Bu hafta Qo'qon shahrida o'tkazilgan yig'ilishda aytib o'tildi. Korrupsiya holatlariga yo'l qo'ymaslikka qaratilgan tadbirga ta'lim muassasalarining rahbar va o'qituvchilari jalb etildilar. So'zga chiqqan huquq-tartibot idoralari rahbarlari olib borilayotgan profilaktik tadbirlarga qaramay, Farg'onada ta'lim tashkilotlarida, xususan oliy o'quv yurtlarida va shu muassasalar bilan bog'liq qonun buzilishi holatlari sodir etilayotganini qattiq tanqid ostiga olishdi. Ijodiy imtihonlarda iqtidorli bo'lgan, iste'dodi bo'lgan o'sha abituriyentlarni qabul qilish bo'yicha topshiriq ko'rsatma berilgan bo'lishiga qaramasdan, orada o'sha tanishmichilik pora evaziga qabul qilinib, bugungi kunda hech qanday o'sha tasviriy san'at yoki musiqa yo'nalishida amaliy iste'dodi bo'lmagan abituriyentlarni bugun talabalik safiga qabul qilingan. Joriy yilning o'tgan davrida Farg'onadagi oliy ta'lim muassasalarida korrupsion jinoyatlar qayd etilmagan bo'lsa-da, o'tgan yilda bu toifadagi jinoyatlar kuzatilgan. Farg'ona davlat universitetida maktabgacha va boshlang'ich ta'lim fakulteti xodimi KU jismoniy madaniyat yo'nalishi talabasi DN dan sirtqi bo'lim imtihonlarini ijobiy hal qilib berish evaziga 1000 AQSh dollarini pora tariqasida olgan vaqtda qo'lga olingan. Yoki Qo'qon davlat pedagogika instituti xodimlari XB va XVlar fuqaro ZS ni o'qishga kiritib qo'yish evaziga 3000 AQSh dollari pora tariqasida olgan vaqtda jinoyat ustida qo'lga olingan. So'nggi yillarda Farg'ona viloyatida ta'lim sohasida faoliyat yurituvchi 350dan ortiq xodimlar jinoiy javobgarlikka tortilgan bo'lib, pora olish, pora berish, byudjet mablag'larini talon-taroj qilish ta'lim tizimining barcha bo'g'inlarida qayd etilmoqda. Bugun sohani isloq qilish, o'qituvchi va murabbiylarning jamiyatdagi mavqeini oshirish, qolaversa, korrupsiyaga qarshi kurash shaxsan davlatimiz rahbarining nazoratida bo'lib turibdi. Lekin shunga qaramay, nafsiga qul ayrim xodimlar, ayrim rahbarlar cho'ntak qappaytirish bilan ovora. Huquqni muhofaza qiluvchi xodimlar qonunbuzarning qo'liga kishan solib olib ketishi, unga chora ko'rilishi bilan ish bitmaydi. Fikr toza bo'lishi kerak, maqsad ezgu bo'lishi kerak, qonun ustuvor ekanini his qilish lozim. Illatlarga qarshi hamma bir yoqadan bosh chiqarib kurashishi darkor. Aks holda chora qattiq bo'ladi. Shu va shu kabi fikrlardan hamda oliy ta'lim tizimidagi korrupsiya holatlarini oldini olishga qaratilgan videofilmdan yig'ilish ishtirokchilari o'zlariga tegishli xulosalar chiqardilar.